sportimizda arm wrestling sport turi bo'yicha saralash bosqichi bo'lyapti. 85 kilo vaznda qatnashyapti. Bunaqa musobaqalardan ko'p-ko'p o'tkazilishiga tarafdormiz. Yoshlar kuni munosabati bilan Korxona yoshlar o'rtasida arm wrestling sport musobaqasi yo'nalishi bo'yicha saralash bosqichlarini tashkil qilganmiz. Hozirda yoshlarimiz o'zlari guruhlarga bo'lingan holatda kuchlanish marosimlari bo'lib o'tyapti. Buni o'tkazishdan maqsad Korxona o'rtasida yoshlar bir-biri bilan tanishish, guruh do'stlar tashkil qilish, kelgusida sportni yanada rivojlantirish, ommalashtirish bo'yicha xodimlar o'rtasida sog'lomlashtirish ishlarini tashkil qilish maqsadi. Mana bugun kompaniyamizda 30-yil yoshlar kuni munosabati bilan sport 3 xil turi bo'yicha musobaqalar o'tmoqda. Hozir orqamizda bo'lib o'tayotgan sport turi kiber sport turi bo'yicha komanda yig'ilgan. Bu komandalar o'zini kiber sportga bo'lgan munosabatini bir-biri bilan musobaqalarda ko'rsatishmoqda. Bu akelishyapti, inshaalloh.